Assalomu alaykum bolajonlar. Sizlar bilan qiziqarli o'yinlar o'ynashni boshlaymiz. Demak, mana bunda shakllar bor. Mana shu shakllarda men aytib turaman. O'sha shakllarni demak nima qilamiz? Yasaymiz. Tayyormizmi bolajonlar? Demak, hamma qoralarni o'rtaga yig'amiz. Bitta joyga. Yaxshi. Endi hamma qoralarni eng chetgadan o'qilamiz. Bir-biridan eng uzoq xolos. Demak, sarvar qilib bo'ldi. Birinchi. Endi qoralarni shunday bir-biriga yaqin joylashtiramizki, shaxmat ko'rinishida bo'lsin, shaxmat anosiga o'xshab. Shaxmatga o'xshab bir-birining oldida bo'lib o'qilsin. Yo, shaxmatga o'xshab bittasi bitta oq, bitta qora, bitta oq, bitta qora bo'lib o'qilsin. Mana. Aha. Demak, mana muslima bitta oq, bitta qora ko'rinishida qilib o'qildi. Endi xuddi ana ko'rinishda yasaymiz, og'iz hamda ikkita ko'zi bor bo'lgan hayvon ko'rinishida, robot ko'rinishida bo'lsin, ha? Demak, yaxshiroq chiqdi. Sarvarlik birozdan o'qildi. Ha. Endi tayyormizmi yana? Endi qoralarni ana uni kublarning bitta tomoniga qarab yig'ib o'qilamiz. Qarama-qarshi tomonga, teskari tomonga qarab yig'amiz, ha? Mana shu ham? Yo'q, teskari tomonga bitta joyda bo'ladi. Yo'q, sarvar qilganga o'xshab. Mana bunaqa. Mana shunday ko'rinishda qilamiz. Endi ikkita ko'zi bo'lsin, og'zi bo'lsin. Ko'zlar eng olisda bo'lsin. Ko'zlar eng olisda bo'lsin. Ko'zlar eng olisda. Eng olisda bo'lsin. Ko'zlari olisda bo'lsin. Aha, mana. Eng olisda dedim. Olisda, eng uzoqda degani, olisda degani. Eng uzoqda bo'lsin debdi. Og'izdan eng uzoqda hamda sarvardik endi bo'ldi. Demak, barakallah. Demak, ikkalanga ham nima qilamiz? Qaysi sanani qilamiz? Ikkalanga ham bir-birlagan o'qillaring. Demak, futbol o'yinchilarining adosini beramiz. Bolajonlar bilan xayrlashamiz. Xayr bolajonlar.